qaynam o'tishdi birinchi. Qaynatam o'tishdi. Ketma-ket bizda o'lim bo'ldi. O'shundan keyin bizda qiyinchiliklar boshlandi. Xo'jayinim ishlaydi, oylik kam, 3 ta farzandim. Ularni katta qilish kerak, boqish kerak, yaxshi yedirgis keladi, yaxshi kiyintirgis keladi. Onamdan qolgan kichkinagina tikuv mashinasi bor edi. O'shanda ish tikib ko'rdim. Ish tikib choyshabdan boshladim, qanaqa ketarkin, qana chiqarkin deb boshladim. Bitta tikdim, sotdim, yaxshi sotildi. Keyin kichkina gudegim bilan bozorga chiqdim, Qo'qon bozoriga bordim. Sovuq kunida borib, ag'dan anchagina materiallar olib keldim. Tomondan subsidiyaga tikuv mashinasi berishdi. Yoniga qo'shimcha averlovka oldim. Sekin-sekin kengayib, buni bir qandaydir o'zgartirish qilishim kerak deb mahallada eshitdim. Imtiyozli kredit berilayotganini eshitdim. Imkoniyatlarni eshitib, men hayron qoldim. Haqiqatan shunaqa imkoniyatlar bormi? Uyda o'tirgan ayollarga shunaqa davlatimiz tomonidan shunaqangi yordam bormi deb men o'zim hayratda qoldim. O'tgan yili Rossiya bilan ishladik, ularga ma'qul keldi ishlarimiz. Qozog'iston bilan ishladik, ularga ham ma'qul keldi ishlarimiz. Endi o'zimizni bozordan tashqari, tashqi eksportga harakat qilyapmiz, kengayishga. Bugungi kunga kelib, oylik daromadimiz o'rtacha 15 million tashkil qiladi. Bunaqa bo'ladi deb o'zim ham xayolimga keltirmagan edim. Shu davlatimizdan minnatdorman, shunchalik qo'llab, kreditlar ajratib, katta keng sharoitlar qilib berishayotganiga. Sekin astalik bilan shu darajaga yetdik-da.